Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan bloklar haqida gaplashamiz. Sizlarga men asosan 3 ta основной blok turini o'rgataman. Birinchisi order block, ikkinchisi breaker block, uchinchisi mitigation block bo'ladi. Order block deb impuls boshlanishidan oldingi свеча ni olsak bo'ladi, lekin to'g'ri kelgan свеча ni, ya'ni to'g'ri kelgan impulsdan oldingi свеча ni ololmaymiz. Sababi u свеча ni olishi ham o'ziga yarasha qoidalari bor. Bu haqida men sizlarga to'liqroq hozir grafikda tushuntirib beraman. Xo'p akalar, order blockka hozir men sizlarga tushuntirib beraman. Ya'ni order block olishimiz uchun bizning asosiy 4 ta qoidamiz bor. Xo'p, o'sha aytib o'tganimdek, impuls boshlanishidan bitta oldingi свеча ni order block deb olsak bo'ladi. Qachonki bizning qoidalarimizga to'g'ri kelsa, o'shani order block deb olsak bo'ladi. Xo'p, birinchi qoidamiz: o'zidan keyin FVG bo'lishi kerak. Xo'p, mana biz order block deb shu свеча ni olmoqchimiz, sababi o'zidan keyin impuls bor. Xo'p, birinchi qoidasi: o'zidan keyin FVG bo'lishi kerak. FVG bizada bor. Ikkinchisi, o'zidan oldingi свеча ni likvidini yechgan bo'lishi kerak. Ya'ni order block o'zidan oldingi свеча ni likvidini yechgan bo'lishi kerak. Mana ko'rishinglar mumkin, tepa qismdagi likvidi yechilgan. Keyingisi, uchinchisi, o'zidan keyingi свеча order blockni yechib qo'ymagan bo'lishi kerak. Ya'ni order blockdan keyingi свеча, bu impulsli свеча, order blockni soyasi bilan ham, tanasi bilan ham urib qo'ymagan yoki yechib qo'ymagan bo'lishi kerak. Bu shart. To'rtinchisi, o'zidan keyin o'sha aytib o'tganimdek impuls bo'lishi kerak. Agarda shu to'rtta qoidamizga to'g'ri kelsa, o'sha olmoqchi bo'lgan свеча mizni, o'shani biz order block deb to'liq soyasi bilan olsak bo'ladi. Xo'p, yana bitta joyi, agar sizlar order block olmoqchi bo'lsanglar, birinchi o'rinda yo'nalishga qarab olishinglar kerak. Sababi agar sizlarda trendinglar uptrend ketayotgan bo'lsa, sizlar hozirgi narxdan tepa qismdan sell uchun order block topib, sellga kirishinglar maslahat berilmaydi. Nimaga? Sababi sizlar trendinglarga qarshi ishlayapsizlar. Trendinglarga qarshi ishlagan narsa hech qachon ishlab bermaydi. Ishlab bersa ham, bir marta omadinglar kelgan bo'lishi mumkin yoki nimadir boshqa sabab bo'lishi mumkin o'sha narsa yurib berganligi. Lekin har doim trend bo'ylab, oqim bo'ylab savdo qilish maslahat beriladi. Agar sizlar order block bo'yicha ishlamoqchi bo'lsanglar, sizlarni trendinglar, misol uchun, uptrend ketayotgan bo'lsa, sizlar hozirgi narxdan pastdan order block qidirib, order block olib, o'shandan kirsanglar, ya'ni kirish nuqta qilsanglar bo'ladi. Hop, hozir endi sizlar bilan order block orqali kirish nuqta, stop loss qayerga qo'yiladi, take profitlar qayerga qo'yiladi, o'shalar haqida gaplashamiz. Hop, hozirgi holatda bizada buy uchun order block bor. Endi keyingi qiladigan ishimiz, bozor shu order blokimizgacha откат bersa, shu order blockdan biza buyga risk qilsak bo'ladi. Ya'ni bu yoqda hozir bizada ikkita kirish nuqta bor. Birinchisi order block boshidan, ya'ni uchidan, keyingisi 0,5 formatsiyasidan, ya'ni o'rtasidan. Order block o'rtasidan yoki uchidan kirish nuqta qilsak bo'ladi. Stop loss har doim order block minimumidan sal pastroqga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Xo'p, order block, eslab qolinglar, akalar, har doim bir marta ishlab beradi. Ikkinchi, uchinchi marta order block ishlab bermaydi. Ya'ni order block orqali bir marta kirish nuqta qilsanglar bo'ladi. Bir marta kirish nuqta qilganinglardan keyin eng kamida 30-40 pip tushirib bergandan keyin order block уже ishlab bergan hisoblanadi. Va SMC bo'yicha ishlab bergan order blockni sizlar o'zinglar adashib ketmasligi uchun tap deb belgilab qo'ysanglar bo'ladi. Xo'p, hozir sizlar bilan real bozorda order blockni ko'rib chiqamiz. Xo'p, akalar, hozir biz tillani chartidamiz 1 soatlik time frame'da. Hozir birgalikda order block ko'rib chiqamiz. Xo'p. Hozirgi holatda bizada bu holatda order blokimiz bor ekan. Mana shu свеча man order block olmoqchiman. Nimaga именно mana shu joyga ahamiyat berdim? Sababi bizada impuls bor edi. Boya aytib o'tganimdek, order block har doim impulsdan bitta oldingi свеча ni order block sifatida bitta qarab tekshirib, agar qoidalarimizga mos kelsa, o'shani ishlatsak bo'ladi. Hop, mana shu свеча man order block qilib oldim. Hop, hozir mana shu свеча man order block qilib oldim. Buni OB deb o'zimiz uchun yozib qo'ysak bo'ladi. Endi shartlarga qo'yib chiqamiz. Birinchi sharti, o'zidan keyin impuls bo'lishi kerak edi. Impulsimiz bor. Ikkinchi sharti, o'zidan keyin FVG bo'lishi kerak. Hop, bu yoqda FVGsi bor. FVGsi bor. Keyingi masala. O'zidan oldingi свеча ni likvidini yechgan bo'lishi kerak. Ko'rishinglar mumkin, o'zidan oldingi свеча ni likvidini yechgan, ya'ni minimum qismini yechgan. Keyingisi, o'zidan keyingi свеча order blockka yechib urib qo'ymagan bo'lishi kerak. Ya'ni order blockdan keyingi impulsli свеча order blockka yechib qo'ymagan bo'lishi kerak. Ko'rishinglar mumkin, mana order blockka minimumni yangilab qo'ymagan. Hop, значит, bizada qoidalarimizga to'g'ri keldi. Order blokimiz идеальный to'g'ri keldi qoidalarimizga. Hop, ko'rishinglar mumkin, mana biz order block orqali kirish nuqta qilindi bu yoqda. Order block orqali kirish nuqta qilindi. Stop loss order block minimumidan sal pastroqga qo'yiladi. Take profit bo'lsa, oxirgi qoldirilgan maksimumga qo'yiladi. Xo'p, akalar, ko'rishinglar mumkin, bu свеча ni order block qilib olishimiz uchun hamma qoidalarga to'g'ri keldi. Bu свеча ni men order block qilib o'zim uchun belgilab oldim. Endi shu order block orqali men hozir kirish nuqta qilmoqchiman. Shu joydan biz kirish nuqta qilsak, stop lossimizni order block minimumidan sal pastroqga joylashtiramiz. Take profit bo'lsa, oxirgi qoldirilgan maksimumga qo'yiladi. Kirilgan nuqtamiz 4242 narxdan. Ko'ramiz, necha pip tushirib bergan. Ko'rishinglar mumkin, akalar, kirgan nuqtamizdan take profitimizgacha 580 pip tushirib bergan. Xo'p, akalar, ko'rishinglar mumkin. Hozir sizlar bilan order blok mavzusini ko'rib chiqdik va tekshirganimizda mana идеальный ishlab bergan. Endi hozir men sizlarga breaker blok va mitigation blok mavzusini tushuntirib beraman. Lekin eslatma, agarda siz order blokni hali to'liq tushunmagan bo'lsangiz, maslahatim, videoni orqaga qaytarib, order blokni to'liqroq tushunib olib, undan keyin breaker blok va mitigation blokni o'rganishingizni maslahat beraman. Sababi, agar siz order blokni yaxshi tushunmagan bo'lsangiz, yaxshi o'zlashtirmagan bo'lsangiz, breaker blok va mitigation blokni tushunmay qolasiz. Sababi, bu ikkalasi bir-biriga bog'liq narsalar. Xo'p, akalar, hozir men sizlarga breaker blok tushuntirib beraman. Ya'ni breaker blok bu o'zi nima? Breaker blok bu buzib o'tilgan order blok hisoblanadi. Ya'ni siz buy uchun order blok topdingiz. U order blok orqali kirish nuqta qilib stop losslaringizni joylashtirdingiz. Lekin narx bu order blokingizni buzib o'tib, stop lossingizni oldi. Ya'ni order blokingizni tanasi bilan yorib o'tdi. Endi sizni order blokingiz ishlab bermadi. Lekin bu ishlab bermagan order blokingiz ham hali ham o'z kuchini yo'qotmagan. Sababi, order blokingiz buzib o'tilgandan keyin bu order blokingiz sizni breaker blokka aylanadi va bu breaker blok orqali siz уже qarama-qarshi tarafga savdoga kirsangiz bo'ladi. Xo'p, hozir men sizlarga grafikni to'liqroq tushuntirib beraman. Ya'ni qaranglar, sizlarda order blokinglar bor. Bu order blokinglar sizlarga buy uchun xizmat qiladi. Tasavvur qilinglar, bozor tushdi, order blok, ya'ni buy uchun order blok orqali sizlar buyga savdoga kirdinglar. Lekin buy uchun savdoga kirdinglar. Stop lossni order blokni minimumdan sal pastroqga joylashtirdinglar va oxir oqibat nima bo'ldi? Bu order blokinglarni narx kuchli impuls bilan buzib o'tdi. Ya'ni свеча ni tanasi bilan. Ya'ni свеча ni tanasi bilan buzib o'tilgan order blok bizada breaker blokka aylanadi. Endi qaranglar. Hop, hozir bizada order blokimiz buzib o'tildi, ya'ni breaker blokka aylandi. Уже bu order blokni biza o'chirib tashlab, breaker blok deb yozib olishimiz kerak. O'zimiz adashib ketmasligimiz uchun. Hop, breaker blok deb nomlab oldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz, bozor kuchli buzgandan keyin bu breaker blokimizga откат beryapti. Ya'ni уже bu yoqda bizani buy сделка miz yopildi, ya'ni stop loss oldik. Endi keyingi qiladigan ishimiz, bozor breaker blokka откат bergandan keyin biza sellga savdoga kiramiz. Stop lossimizni breaker blokimizni tepa qismiga, ya'ni breaker blokimizdan maksimumdan sal teparoqga joylashtiramiz va breaker blok orqali biz уже bu yoqdan sellga kirsak bo'ladi. Xo'p, akalar, hozir men sizlarga real bozorda breaker blok ko'rsatib beraman. Xo'p, ahamiyat beringlar. Mana bu qismda impuls bor ekan, mana shu order blok qilib olmoqchiman. Именно shu свеча ni. Eslab qolinglar, akalar, biza bozorda hech qachon breaker blok qidirmaymiz. Biza har doim order blok qidirib topamiz. Agar o'sha order blokimizda ishlab bermasa, ya'ni buzib o'tilsa, biza buzib o'tilgandan keyin o'sha order blokka qarama-qarshi tarafga, ya'ni breaker blokka aylangandan keyin o'sha order blokka qarama-qarshi tarafga savdoga kiramiz. Mana men order blok qilib shu свеча ni oldim. Endi qoidalarga bitta-bitta qo'yib chiqamiz. Xo'p, birinchi qoidasi: o'zidan keyin, ya'ni order blokdan keyin impuls bo'lishi kerak. Impuls bor. Ikkinchisi, bizada FVG bo'lishi kerak. FVGimiz bor. Uchinchisi, o'zidan oldingi, ya'ni order blokdan oldingi свеча ni, order blok qilib olmoqchi bo'lgan свеча mizni likvidini yechgan bo'lishi kerak. Xo'p, likvidi yechilgan maksimum qismi. Endi keyingi qoidasi, mana oxirgi qoidasi, order blokdan keyingi свеча, ya'ni impulsning свеча mizni order blokka urib qo'ymagan bo'lishi kerak. Ya'ni likvidini yechib qo'ymagan bo'lishi kerak. Xo'p, order blok qilib oldim. Ahamiyat beringlar, bu qismda order blokka yetib kelmagan bizada. Yetib kelmagan. Undan keyingi holatimiz: bozor kelyapti, order blokdan reaksiya bermasdan order blokka buzib o'tib ketyapti. Ya'ni nima bo'ldi? Order blok tanasi bilan yorib o'tildi. Xo'p, уже bu yoqda qaranglar. Bozor bu qismga tushgandan keyin biz bu yoqdan kirish qilganmiz, ya'ni buyga. Buyga kirish nuqta qilganimizdan keyin stop lossimiz order blok minimumdan sal pastroqga qo'yilgan. Ko'rishinglar mumkin, bu yoqda bizada stop loss kuzatildi. Ya'ni buy uchun qilingan setup ishlab bermadi. Biza bo'ldi, bu yoqda buy uchun chiqib ketdik. Endi kuzatamiz. Buni biz o'zimiz uchun breaker blok deb belgilab qo'yamiz. Kelajak uchun, adashib ketmaslik uchun breaker blok deb belgilab qo'ydim. Va kuzatishinglar mumkin, ya'ni qanchadir muddat vaqt o'tgandan keyin bozor qaytib kelib o'sha breaker blokka откат berdi. Откат bergandan keyin, akalar, o'sha aytib o'tganimdek, biza yoki boshidan yoki 0.5 formatsiyasidan kirish nuqta qilamiz. Stop lossimiz breaker blok maksimumda bo'ladi. Agarda biz sellga ishlayotgan bo'lsak. Mana breaker blok maksimumdan sal teparoqga stop lossimni qo'ydim. Hop. O'rta nuqtasida men kirish nuqta qildim. Ko'rishinglar mumkin, akalar, breaker blok bizada идеальный ishlab bergan. Take profitimiz oxirgi qoldirilgan minimumga qo'yiladi. Ko'rishinglar mumkin, kirish nuqta o'rtadan qilindi. Stop loss breaker blok maksimumdan sal yuqoriga qo'yildi. Kirilgan nuqtadan. Bozor yurib bergan, take profit oxirgi qoldirilgan minimumga qo'yilgan. Ko'rishinglar mumkin, bozor kirilgan nuqtadan 547 pips yurib bergan. O'ylashim bo'yicha yomon результат emas. Xo'p, akalar, hozir biz sizlar bilan mitigation blok haqida gaplashamiz. Mitigation blokgacha biz order blok va breaker blok haqida gaplashdik. Yaxshi tushundinglar degan umiddaman. Agar mabodo yaxshi tushunmagan bo'lsanglar yoki yaxshi o'zlashtira olmagan bo'lsanglar, videoni orqaga qaytarib, birinchi order blok va breaker blok haqida to'liqroq informatsiya olib, yaxshiroq tushunib olib, keyin bu mavzuga o'tishinglarni maslahat beraman. Sababi order blok va breaker blokdan keyingina mitigation blok paydo bo'ladi. Hozir buni to'liqroq tushuntirib beraman. Lekin agar tushunmagan bo'lsanglar, o'sha gap, birinchi order blok va breaker blokka qaytarib o'tinglar. Xo'p, endi temaga o'tamiz. Tasavvur qilinglar, sizlar order blok topdinglar bozordan. Misol uchun, mana shu order blokni oldik, topdinglar. Buy uchun bu order blok bo'lyapti bizaga. Buyga kirdingiz, stop loss minimumga qo'ydingiz va buyga kirdingiz. Qarabsizki, bozor narxi tushib, order blokingizni minus qilib tashlayapti. Ya'ni order blokingizni stop lossini olyapti. Order blok ketdi, ishlab bermadi. Endi bu order blokingiz sizni breaker blokka aylandi. Breaker blok bo'yicha, ya'ni breaker blokka aylanish uchun bozor order blokni tanasi bilan yorib o'tishi kerak. O'shandagina sizda breaker blokka aylanadi. Hozir bizada breaker blokka aylandi va qoidasi bo'yicha bozor bu joydan sellga reaksiya berishi kerak. Lekin bizada hozir reaksiya kuzatilmayapti. Xo'p, akalar, hozir order blok topdik, ishlab bermadi, stop lossimizdan oldi. Xo'p, bu order blokimiz breaker blokka aylandi. Order blok ishlab bermagan sababli. Endi hozir breaker blok bo'yicha bu bozor aslida sellga tushib ketishi kerak, lekin sellga reaksiya bermayapti. Endi kuzatamiz, tasavvur qilinglar, bozor yana qaytib eski yo'nalishi bo'yicha, ya'ni order blok yo'nalishi bo'yicha buyga buzib o'tdi breaker blokka. Ya'ni bu yoqda hozir bizada breaker blok bo'yicha stop lossimiz joylashgan edi, u stop lossimizga ham ketdi. Ya'ni stop loss oldi, bozor bizani o'yindan chiqarib tashladi. Endi bozor qachonki bu yoqga откат bersa, ya'ni buzib o'tilgan breaker blok bizada mitigation blok hisoblanadi. Xo'p, hozir men sizlarga yana ham to'liqroq tushuntirib berishga harakat qilaman. Ya'ni bizada order blok bor edi, stop lossimizdan oldi, breaker blokka aylandi. Breaker blok bo'yicha sellga kirdik, stop lossimizdan oldi. Endi hozir bozor mitigation blokka aylandi. Endi hozir biz buni MT blok deb olamiz, ya'ni mitigation blok. Ya'ni hozir bizga mitigation blokka aylandi, buzib o'tilgan breaker blokimizni shu joydan biz yana buyga risk qilishimiz kerak. Nimaga? Sababi order blok topdik, stop lossini oldi. Breaker blokka aylandi. Breaker blok bo'yicha sellga kirdik, unda ham stop lossini oldi. Ya'ni bitta blokka bozor ikki taraflama buzib o'tdi. Demak, order blok, breaker blok ketdi. Order blok va breaker blok buzilgandan keyin bozor mitigation blokka aylandi. Bu zonada hozir biz buyga risk qilishimiz kerak. Stop lossimiz mitigation blok minimumidan sal pastroqda bo'ladi. Take profitimiz har doimgidek oxirgi qoldirilgan maksimumga qo'yiladi. Xo'p, akalar, hozir men sizlarga buni real bozorda ko'rsatib bera olmayman. Sababi real bozordan topish uchun mitigation bloki juda ko'p vaqt ketadi. Shuni hisobiga men sizlarga hozir ko'rsatib bera olmayman, lekin sizlarga ham bozordan mitigation blok yoki bo'lmasa breaker blok qidirib o'tirishni maslahat bermayman. Sababi buni qoidasi bor. Biz order blok topamiz. Qachonki order blok bo'yicha kirilgan savdoni stop loss olinsa, breaker blokka e'tibor qaratilinadi. Agar breaker blokinglar ham stop bo'lsa, keyin mitigation blokka harakat qilsanglar bo'ladi. Lekin ungacha men sizlarga bozordan mitigation blok yoki bo'lmasa breaker blok qidirishni maslahat bermayman. Xo'p, akalar, hozir sizlar bilan biz order blok, breaker blok, mitigation blok turlarini ko'rib chiqdik. Bu blok turlarini 5 minutli time framedan boshlab любой tovarda ishlatursanglar bo'ladi. Xudo xohlasa, hammaga manfaatli bo'ldi degan umiddaman. Ko'proq o'zinglarning ustinglardan ishlab, praktika backtestlarni kuchaytirib, o'zinglarning ustinglardan ko'proq ishlanglar. Hammaga rahmat e'tiboringlar uchun, salomat bo'linglar. Xudo xohlasa, keyingi darslarda ko'rishguncha.